Assalomu alaykum, kunning eng muhim va eng sara sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab o'rtoqlik uchrashuvi O'zbekiston U23 Al Arabi 4-0. FIFA reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston o'z o'rnini saqlab qoldi. Vladimir Putin va'dani keskin tanqid qildi. Arteta Arsenal bilan 3,5 yillik kelishuvga erishdi. U bugun rasman tanishtirilishi mumkin. Real norozi, klub rasmiy sayti qo'pollik aks etgan ikki suratni sahifasiga joyladi. Rasman Minamino Liverpool futbolchisi. Son Hyun-min Janubiy Koreyada yil o'yinchisi deb topildi. Lyubinka Drulovich, O'zbekistonning Olimpiadaga chiqmagani bosim emas, bu motivatsiya beradi. Arteta Aubameyangni Arsenalda olib qolmoqchi. O'rtoqlik uchrashuvi O'zbekiston U23 Al Arabi 4-0. Kecha O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Dubaydagi yig'in doirasida elit o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazdi. Lyubinka Drulovich shogirdlari Al Arabi klubiga qarshi maydonga tushdi va yirik 4-0 hisobida g'alaba qozonishdi. Gollarni Boburjon Abduxoliqov, Sanjar Qodirqulov, Mirjahon Marahmatov va Hojakbar Alijonovlar kiritishdi. O'zbekiston U23 asosiy tarkib: Abduvohid Ne'matov, Islom Qobilov, Abdulla Abdullayev, Dilshod Saitov, Aziz G'aniyev, Nurulla To'xtasinov, Bobur Abduxoliqov, Sherzod Nasrullayev, Azizjon Ammonov, Husniddin Aliqulov va Sanjar Qodirqulovlar. Zaxira: Nizomiddin Ziyoviddinov, Mashhurjon Muhammadjonov, Hojakbar Alijonov, Ilhom Alijonov, Oybek Rustamov, Islom Kenjaboyev, Sharof Muhiddinov, Abrorbek Ismoilov, Oybek Bozorov, Doston Ibragimov, Jasur Yaxshiboyev va Mirjahon Marahmatovlar. FIFA reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston o'z o'rnini saqlab qoldi. FIFA rasmiy saytida terma jamoalarning yangi reytingi e'lon qilindi. Unga ko'ra O'zbekiston terma jamoasi yangilangan reytingda o'tgan oyga o'rnini saqlab qoldi va 2019 yilgi 85. o'rinda tugatdi. Terma jamoamiz Osiyo qit'asida hamon 12. o'rinda bormoqda. Jahon chempionati 2022 saralashda guruhdoshlarimiz quyidagi o'rinlarni egallab turishibdi. Saudiya Arabistoni 67, Falastin 106, Yaman 144, Singapur 157 o'rinlarda qayd etilgan. Demak, kuchli o'nlik FIFA reytingi. 1-chi o'rinda Belgiya, 2-chi o'rinda Fransiya, 3-chi o'rinda Braziliya, 4-chi o'rinda Angliya, 5-chi o'rinda Urugvay, 6-chi o'rinda Xorvatiya, 7-chi o'rinda Portugaliya, 8-chi o'rinda Ispaniya, 9-chi o'rinda Argentina va 10-chi o'rinda Kolumbiya terma jamoalari joy oldi. Vladimir Putin va'dani keskin tanqid qildi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin rossiyalik sportchilarni 4 yilga barcha jahon chempionatlari va olimpiadadan chetlatilishi borasidagi qarashlarini aytdi. Umuman olganda va'daning bu qaroridan ajablandim. Biz avvalgi olimpiadadan chetlatildik va betaraf bayroqda ishtirok etdik. Nega endi bu ishni yana qilishmoqda? Bu nohaqlik. Har qanday jazo bitta shaxsga nisbatan bo'lishi lozim. Nima uchun bitta odam uchun butun boshli tashkilotlar zarar ko'rishi lozim? O'ylab ko'ringlar, bizning figurali uchuvchi qizlarimiz hali juda ham kichkina. Ular bolalar, qanday qilib ular taqiqlangan moddalardan foydalanadi? Ular uddalayotgan ishlarni hozircha hech qaysi sportchilar amalga oshira olmayapti. Bunday qarorlar yosh avlodni o'sishiga juda salbiy ta'sir ko'rsatishi aniq. Sizlar aniq doping qabul qilganlar bilan ishlanglar. Rossiya doim toza bo'lgan, sport sportligicha qolishi lozim. Siyosat bilan sportni aralashtirish kerak emas, deydi Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin. Arteta Arsenal bilan 3,5 yillik kelishuvga erishdi. U bugun rasman tanishtirilishi mumkin. Manchester City bosh murabbiyi Xosep Gvardiolaning yordamchisi Mikel Arteta Arsenal bilan shaxsiy shartnoma shartlari bo'yicha kelishib oldi. Ispaniyalik 3,5 yillik shartnomaga imzo chekkanidan so'ng Kanonerlar bosh murabbiyiga aylanadi. Mikel Arsenal bosh murabbiyi sifatida bugun rasman tanishtirilishi mumkin. Arteta'ning debyut o'yini 21 dekabr kuni Evertonga qarshi bo'lib o'tadi. Vaqtinchalik bosh murabbiy vazifasini bajarayotgan Freddy Jungberg Arteta'ning murabbiylar shtabiga kiradi. Eslatib o'tamiz, Arteta City'da 2016 yildan beri Xosep Gvardiolaga yordamchi bo'lib kelmoqda. Real norozi, klub rasmiy sayti qo'pollik aks etgan ikki suratni sahifasiga joyladi. Real La Liga doirasidagi Barselonaga qarshi o'yindan so'ng himoyachi Rafael Varanga qarshi ishlatilgan ikki qo'pollik haqida bayonot berdi. Varan ikkita shubhali vaziyatda ishtirok etdi. Birinchi taymda ikkita penalti berilishi mumkin edi, ammo Alejandro Hernandez bitta ham penalti belgilamadi. O'yinning 17 daqiqasida Langley jarima maydonchasi ichida Varanning soniga qarab zarba berdi. Ammo na bosh hakam na VAR penalti belgilamadi. 2 daqiqa o'tib esa navbatdagi burchak zarbasidan so'ng jarima maydonchasi ichida Varanning libosidan tortildi. Bu vaziyatda ham penalti berilmadi, deyiladi Qirollik klubi rasmiy saytida. Rasman Minamino Liverpool futbolchisi. Zalsburg hujumchisi Takumi Minamino Liverpoolga o'tdi. Bu haqda Liverpool rasmiy sayti xabar tarqatdi.
Yaponiyalik futbolchi Merseyside klubi bilan 4,5 yillik shartnomaga imzo chekdi. Yaponiyalik futbolchi klub tarkibiga 1 yanvardan qo'shiladi. Oldinroq Liverpool Minaminoni 7,52 million funtga xarid qilishini xabar qilgandi. Minamino joriy mavsum Avstriya Bundesligasida 14 o'yinda maydonga tushib, 5 gol va 5 assist qayd etdi. Yaponiya terma jamoasi futbolchisi yangi jamoasida 18-chi raqam ostida harakat qiladi. Bundan oldin ushbu raqamda Alberto Moreno o'ynagandi. Son Hyun-min Janubiy Koreyada yil o'yinchisi deb topildi. Tottenham hujumchisi Son Hyun-min Janubiy Koreyada yil futbolchisi deb e'tirof etildi. Bu haqda Koreya futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar tarqatdi. Yarim himoyachi bu mukofotni 2013, 2014 va 2017 yillarda ham qo'lga kiritgan. Shuningdek, 4 karra Osiyoning eng yaxshi futbolchisi hisoblanadi. Futbolchi joriy mavsum barcha musobaqalarda 30 o'yinda maydonga tushib, 13 ta gol va 8 ta assistga erishgan. Son Hyun-min o'ynayotgan Tottenham jamoasi hozirda APL turnir jadvalida 5-chi o'rinda bormoqda. Osiyolik futbolchi APL da assistlar soni bo'yicha Kevin De Bruynedan keyin 2-chi o'rinda bormoqda. 7 ta assist. Lyubinko Drulovic: O'zbekistonning Olimpiadaga chiqmagani bosim emas, bu motivatsiya beradi. O'zbekiston U23 terma jamoasi bosh murabbiyi Lyubinko Drulovic OFK saytiga intervyu berdi. Xabaringiz bor, ayni paytda olimpiyachilarimiz Dubayda tayyorgarlikni davom ettirishmoqda. 8-26 yanvar kunlari Tailandda bo'lib o'tadigan U23 Osiyo chempionatida O'zbekiston amaldagi chempion sifatida o'z titulini himoya qilishga harakat qiladi. Navbatdagi Osiyo chempionati 2 yil oldingisidan ancha muhim, chunki bunda olimpiada yo'llanmasi uchun kurash kechadi. Lyubinko Drulovic o'z intervyusida masalaning shu jihatiga alohida e'tibor qaratdi. U23 Osiyo chempionatida g'oliblikni qo'lga kiritish oson bo'lmaydi. Biz buni juda ham yaxshi tushunib turibmiz, deydi serbiyalik mutaxassis. 2018 yilgi turnirda O'zbekiston chempion bo'lgandi. Muxlislar bu safar ham sovrinli o'rinlarni kutishmoqda. Yana muvaffaqiyat qozonish uchun juda yuqori darajada bo'lishimiz kerak, negaki musobaqada kuchli jamoalar o'ynaydi. Biz joy olgan guruh eng kuchlisi. Guruh o'yinlarini Eron, Xitoy va Janubiy Koreyaga qarshi o'tkazamiz. Barcha raqiblarni hurmat qilamiz va ularning kuchiga tan beramiz. Lekin biz ham qarab turmaymiz. Men shogirdlarimga ishonaman. Biz guruhda 1-chi o'rinni egallash uchun salohiyatga egamiz. Lyubinko Drulovic o'z intervyusida olimpiada o'yinlariga chiqish O'zbekiston uchun naqadar muhim voqea bo'lishini aytib o'tdi. Ha, O'zbekiston hali olimpiada o'yinlarida ishtirok etmagan, lekin bu bizga bosim o'tkazmaydi, aksincha kuchli motivatsiya beradi. Muxlislarning qo'llab-quvvatlash orqali tarix yaratishga harakat qilamiz. Olimpiada o'yinlariga chiqish O'zbekiston uchun katta obro' olib keladi, chunki bu tarixiy yutuq bo'ladi. Shu orqali futbolga yangi investitsiya kirib keladi. Biz hammasini juda yaxshi tushunib turibmiz, deydi serbiyalik mutaxassis. Arteta Aubameyang Arsenalda olib qolmoqchi. Arsenal hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyang klub bilan shartnomasini uzaytirishga shoshilmayapti. Mikel Arteta tez orada to'pchilar bosh murabbiyi tayinlanishi kutilmoqda. Ispaniyalik mutaxassis klub rahbariyatidan Aubameyang bilan yangi bitim tuzish kerakligini so'ramoqchi. Aubameyangning Arsenal bilan tuzgan shartnomasi 18 oydan so'ng yakuniga yetadi. Ammo o'yinchi yangi shartnoma bo'yicha muzokaralarni boshlamadi. Oldinroq gabonlik futbolchiga Real va Barcelona klublari qiziqayotganligi haqida xabarlar tarqalgandi. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting.